haqida söz boradigan bo'lsa, bu qo'shiqlarni elga, yurtga, tinglovchilarga, xalqimizga baland pardalarda kuylagan ulug' san'atkorlar bor. Bular Hojixon Boltoyev, Nurmamat Boltoyev, Komiljon Otaniyozov, shu bilan birgalikda mana bugungi kunda ham kuylab kelayotgan san'atkorlarimiz bor. Quvondiq Iskandarov, Ro'zmat aka Jumaniyozov, O'rinboy aka Otajonov, aynan baland avch pardalarda kuylagan Abdusharif Vapoyev, Bekjon Otajonovlar o'zini mumtoz qo'shiqlari bilan el yurt nazariga tushgan Otajon Xudoyshukurov va shunga o'xshagan ulug' san'atkorlar el dili, xalq orzusini kuylab kelishgan. Agar biz ulug'larni so'zga nazar soladigan bo'lsak yoki tinglasak, o'z mumtoz maqom kuy qo'shiqlarini kuylab bila oladigan san'atkor baxtli san'atkor hisoblanar ekan. Aynan shu qo'shiqlarni tinglagan xalq ham baxtli xalq hisoblanar ekan. Demakki, bizning san'atkorlarimiz ham, bizning xalqimiz ham baxtli. Qancha bular baxtga musharraf ekanligi haqida gapirsak oz deb bilamiz. Mana aynan bugungi kunda shu maqomlarni ijro qilib el nazarida bo'lgan san'atkorlarimiz bor. Ortiq Otajonov, Olmaxon Hayitova, qolaversa mana yoshlarimizdan yetuk san'atkorlarimiz Farhod aka Davletov, Og'abek Sobirov, Azamatjon Otajonov, Ravshanbek Matyoqubov, bularni biz davom qildirishimiz mumkin. Birinchi bo'lib navbatni Farhod aka Davletovga beramiz. Yeah.
Yeah.
hasratım değil, sen gelsin at yavru çandan olur man çandan.
Endi navbatni Ravshanbek Matyoqubovga beramiz. Ooh.
Thank you.
Küydemin ve yüye harza
közler.